Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning dushanba kuni 15-avgust 2022-yil. Bugungi videomizda ko'rib turganlaringizdek, Alamin Profil eshik romlar ishlab chiqaradigan joyga keldik. Ya'ni arzon narxlarda hurmatli obunachilar ishlab chiqaruvchi akamizdan. Bu yerda xohlagan razmerlaringda xolasalang oqidan, xolasalang jigar rangidan ham yasashi beraverar ekan. Keyin ko'proq magazinlarga ham tarqatish ekan optim narxda. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik. Video sumkamiz Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumanidan bo'lyapti. Ya'ni 3Ko'prik shaharchasidan. Xolasalang plastdan yasalgan romlar, alyuminiy profildan yasalgan eshiklar, keyin undan tashqari ichkarida ya'ni eshiklarni ishlab chiqarish uchun har xil oshiq-moshiqlar, ruchkalar, samarezlar, yana kleylar, yana shunga o'xshagan kerak, shunga kerak bo'ladigan narsalar, keyin podagonniklar xohlagan ranglarda, xohlagan razmerda kesishib beraveradi ekan mana optim joylarda. Hozir qo'ldan kelgancha yoritib beramiz, hurmatli obunachilar. Aka, sizlarga masalan ko'pchilik olib kelib sotishadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, sizlardan. Qayqaylarga jo'natyapsizlar endi? Sir bo'lmasa. Hozir biz Bog'dod, Tirishton, Yaypanlar. Yaypan tumanlariga. Tumanlariga klientlaring bor, har doim shu yerdan olib ketib sotishadi, aka. 50 ta, 100 tagacha olib ketadi. Olib ketadi. Ha, keyin sizlarda nostandartlar ham yasab berilaveradi. Ha, nima? Zakaz bo'yicha. Zakaz bo'yicha ham yasab berilaveradi. Nima deysa, o'sha zakaz bo'yicha yasab beriladi. Ha, to'lovlar qanaqa bo'ladi? To'lovlar faqat hozircha endi yo'lga qo'yganimiz uchun, sababi endi yo'l qo'yganimiz uchun naqd faqat. Faqat naqd. Keyinlik paynet-maynet qilib bersa ham bo'laveradi. Albatta, albatta. Teres klik qilib bersa bo'laveradi. Hisob raqamdan hali o'tkazganlar yo'q. Yo'q. Hisob raqam ochganlar yo'q, tushunarli. Kelajakda hali yana yo'lga qo'yib olsak, kelajakda xudo xolasa kerak bo'lsa o'sha o'tib ham beramiz. O'tib ham beriladi. O'sha kelishib rasochka deydimi, o'sha narxdan to'laveradi. Ha, tayyorlab beriladi, tushunarli. Endi bir boshdan narxlarni aytib ketamiz aka. Bo'ldi, kelishdik. Ha, ha. Razmerlar aytsangiz. Razmerlari hammasi 90. Ko'plari 90. Ha, ha. Balandligi 90ga 2. 90ga 2. Ha. Shu razmerlari 90ga 2 bor, 90ga 210, 90ga biru o'sha 220 shunaqa. Shunaqa. 3 xil, 4 xil, 5 xildan. Lekin standart narxlari o'sha 720 so'm. Masalan, mana bular 720 ming, 720 so'mdan, 720 ming so'mdan. Razmeri necha endi? Bu masalan hammomlarga qo'yiladi, adashmasam. Hammasi hammomniki bu. Bular hammasi hammomniki. 60 ming bular? Ha, 60 ga 180. 180, 720 ming so'm. Xolasa mana bunisi 90 ga 2 metrmi? 2 metrmi. Bu ham o'sha narx. 720 ming so'm. Tushunarli. Unaqa promoga borlarichi? Faqat o'shasi sal o'zgarish bor, narxi 800 ming. 800 ming so'm. 780 ming beradi. 780 ming qilib beriladi. Qo'sh qanotlarchi aka? Masalan, 110, 120lar bor. Zakaz bo'lsa qilib beraveramiz. Qilib beraveradi. Narxi ham o'shanda chiqaveradi. Ha, narxi o'shanda chiqaveradi. Bitta undan tashqari mana jigar ranglari ham bor ekan. Bular qanchalar aka? Jigar rangi 200 ming bu. Qancha? 200 ming. 200 ming so'm? Mana shu eshigiga? Uzr. Qo'rqitdingiz. 800 ming. Ha, tushunadim. 800 ming so'm. Ya'ni akfadan yasalgan ha bu? Ha. Akfadan yasalgan. Hurmatli obunachilar, 800 ming so'm ekan mana shu. Agar shuni promoga zakaz berilsa yasalaveradi. Albatta. Yasab berilaveradi ekan. Qo'ldan kelgancha yasab beraveradi. Qo'ldan kelgancha akalarimiz yasab berilaveradi ekan. Yaqinda boshladingiz-da? Yaqinda boshladim. Qancha bo'ldi boshlaganlaringiz? Bir oy ham bo'lmadi hali. Ha, bir oy ham bo'lganlar boshlagan. Bo'lgan yo'q, uje klientlarimiz bor. Klientlar bor. Ha, ha. Bog'dod deydimi? Bog'dod. Qo'qon zona, yaqin atrofi hammasi zakaz qilyapti. Zakaz qilinyapti. Garantiyalari bor. Rangiga, boshqa joyiga. Albatta. Tushunarli. Xo'sh, endi eshiklar, derazalarni nima qilamiz? Hurmatli obunachilar, ichkarida aksessuarlar ham bor ekan, podagonnik, keyin mana bunga ketadigan zapchaslari. Bu hozir jigar rang svetda. Jigar rang svet, hammasi 2 oynali. 2 qavatli oynak. 2 qavatli oynak. Aha. Temiri? Temiri yo'q. Temiri yo'q. Hammasi plastikdan qilingan. Aha. Lekin nimasi garantiya bor. Garantiya bor. Kachitasi yaxshi. Kachitasi yaxshi. Nechiga necha razmeri? Bulari har xil bular ham. Ha, har xil razmerda esa beriladi. 120 ga 1.60. 1.60, aha. 1 metrga 1.60. Shunisi narxi qancha bo'lyapti aka? Shu turishi 1 million. 1 million so'm. 1 million so'm. 1 million so'm ekan, hurmatli obunachilar, bu jigar rang svetlar. Buni razmeri o'sha 1.60 ga 1.20 bo'lsa kerak aka? Shunaqa. Shunaqa. Mana bunisichi aka, oqlar. Bu sal kattaroq. Kattaroq, ha, ha. 1.80. 1.80. Ha, ha, 1.70 yo'q. Bu 800 ming so'm. 800 ming so'm. Buni ham oynagi ikkitalik.
İkitalik oynayık. Rüçkeleri var. Rüçke hemen koyuyoruz. Kempilikde var. Şunlarla. Bana bunlar için. Bunun 700 bin son. 700 bin son. Adaşmasan 1 metrege 1.60. 1 metrege 1.60. 700 bin son. Bunu eğitip öttük. Başı dağıdan. Forçkeler çeken. Forçkeler. Mesela bana şu razmir dağlar. Forçkeler. Bana şu turuş dağısı mesela 120 bin son. Yani. Yağı şu razmir katılaşken sarı. Narxiyam oshibar uradi-ku. Buni razmeri 40-30 dedingiz, adashmasam. 40-30 santimetr. Endi ichkarini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana padagonliklar bor ekan. Har xil razmerda, har xil ranglarda. Ichkariroq bir xato emas ekan. Qani? Yo, bismillahirrohmanirrohim. Voh, mana do'kon. Bu tomonda aka aksessuarlar, ha? Albatta. Faqat mana shu eshik deraza romlar uchun. Eshik deraza rom hammasi barcha turdagi o'sha afa o'sha qiladigan ishlariga. Aha. Aksessuarları bor. Aksessuarları bor. Şunarlı. Kim bu tomonda padagonlik yana. Aha, yana. Bunda instrumentlar şu akvaryum. Pena hamma turlardan bor. Aha. Su zapchaslari bor ekan, kerakli. Aha, hamma yo'g'i bor ekan. Profillar ham sotasizlar adashmasam. Albatta, albatta. Profillar ham sotiladi ekan. Xohlagan rangidan bor ekan, jigar rang. Neon degan mana shu firmasidan profillarimizdan bor. Aha. Neon Lega'dan bor. Lega, Alemin profil ham bor. O'sha Lega. Ha, Alemin profil. Alemin profillari ham bor. Endi padagonliklar aytib ketamiz aka. Mana masalan oddiy mana bundan boshlasak. Nechchilik bu? Bu 40. Hozir bilchemiz 45 bo'lishi kerak. 45 bo'lishi. Xo'sh, padagonliklar, hurmatli obunachilar, bu jigar rangdan ekan-a? Ha, jigar rang. Cvetnoy deyiladi-ku, jigar rang. Ha-ha. 45-lik. 45-ligi narxi? 45, ha. 45 santimetr hurmatli obunachilar. 45 santimetr 115 ming metr. 1 metri 115 ming so'm, ha? Xohlagan razmerda kesib berilaveradi. Kesib beraveramiz, xohlagan. Xohlagan razmerlarni kesib berilaver ekan, tushunarli. Bularichi ekan. Bu yana bor mana oqi. Ha, tagida oq turibdi. Oqi zo'roq yuradi mana. Ha, tagida oqi bor ekan. Bu ham 45 mana oqi. Ha-ha. Bu nimasi 45-ligi 68 ming. 1 metr 68 ming so'm hurmatli obunachilar. Padagonlik. Ha-ha. Bularichi aka kichkinaroq razmerlari. Bular mana. Uncha emas. Har xildan bor. 35-ligi bor. 35-ligi bor ekan. 30-ligi bor. 30-ligi bor ekan. Ha-ha. 25-ligi bor. 20-ligi bor. 20-ligi. Menga bitta-bitta olib chiqib qo'ysizlarla bergan, ha, shundaymi? Ha. Qolgan sklopda. Namunaga olib chiqlar, qolgan sklopda. Qolgan sklopda. Bular qanchadan metr? Aytib ketaver endi, buni shuncha. 35-ligi, oq 35-ligi bizda 46 mingdan. 46 ming so'm. Ha, mana 30-ligicha. 30-ligi 38 ming. 30-ligi 38 ming. Mana bunisi 25-ligicha. 36 ming. 36 ming. 20-ligi 30 ming. 20-ligi 30 ming so'm ekan. Bular hammasi oq ekan. Oq hammasi. Hammasi oq ekan, tushunarli. Hurmatli obunachilar, mana bitta jigar rangi bor ekan. Bu ham 35-lik. Ha, bu ham 35-lik. Bu zolotoy deyiladi. Ha, zolotoy deyiladi. Zolotoy. Zolotoy ekan bu svet. 35 zolotoylari 70 mingdan. 1 metri 70 ming so'mdan. Mana bunisi ham aytib qo'yasanmi? Ha. 20 ming. 20. 20. 20 santimetrligi bu. Ha. 20-ligi 38 ming. 38 ming so'mdan. Mana xohlagan svetlaringdan bor yana. Mana bularni ham ko'rsatsak, bu 7 ham kattasidan ekan. 35 lik. Kattasidan bo'lmas. Aha. Tushunarli. Qo'ldan kelgancha yoritib berdik video sumkamiz. Uchko'prik tumani. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidan bo'ladi, ya'ni Uchko'prik shaharchasidan. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlarini sallaga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Hurmatli obunachilar, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.